3 yashik aroq. Aka, 3 yashik kamlik qilarmikin? 4 yashik bo'la qolsin. Sazangiz o'lmasin. 4 yashik bo'lsa bo'pti-da. Xo'sh, o'shancha vino, ha. 15 ta шампанский. Qizlar ichadi buni. Xo'p, 100 ta минеральный suv. Pivo-chi, pivo. Pivo ham bo'lishi kerak. Boringki, uka, sazangiz o'lmasin. Pivo bo'lsa 6 yashik bo'pti-da. Bosh og'rig'iga ertasiga ichib olishadi-da. Zarari yo'q, zarari yo'q. Sizga yana nima kerak? Bir qarich til kerakmi? Sizgachi? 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 Bola sapit, fotoapparat, magnitofon, samolyot, traktor, ekskavator kerak emasmi? Samosvalchi, balki asfalt qiladigan mashina kerakdir. Akasiga tor shim, sinisiga kalta yubka, o'lgan buvisiga yangi kafan, otasiga ara zavuti, onasiga kampir zavuti, opasiga kiyim fabrikasi, sizga zambarayni o'qi, pax.